Bo'lsin, men ovqat qilaman, siz uy ishlarini qiling. Men uy ishlarini qilishni bilmayman. Biz uyimizda робот пылесос qilardi. Робот пылесос? Olsin, ovqatga qarab turing, hozir qaynaydi. Men ishlarimni qilib kelaman. Voy opajon, men ovqat qilishni bilmayman, kuydirib qo'yishim mumkin. Nimasi qiyin ekan, Instagramda reelsga qaraganday qarab o'tirsa bo'ladi-ku. Olsin, yangi sochiq olgandim, xonamda turgandi, ko'rmadingizmi? Ha, yo'q opajon, ko'rmadim. Mulla akamdan so'rang. Boya yuruvdilar-yu. Erim qayerdan bilardi, yechgan носки sini topolmaydi-yu. Nima deysiz? Ha, yo'q, o'zim. Ovsin, turing, Oyjon keldilar. Voy, hozir oyijon, oxirgi xona qoldi, tozalab olay. Ha, bu робот пылесос ni включатель ini topdimi?